Assalomu alaykum barchaga. Hali ko'rasiz meni kimligimni deb nomlangan yangi qo'shig'imiz tayyor bo'lish arafasida. Shundan bir parcha eshittirmoqchi edim. Marhamat. Buni to'liq variantini tez kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda joylaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.